Allohu akbar, bismillah. Erkakmi, ayolmisan, chiq. Erkakmi, ayolmisan? Ayolman. Qancha bo'ldi kelganingga? Tak, kim? Alo. Alo. Kimlar Assalomu alaykum. bilmayman. Atingiz nima? Assalomu alaykum. Atingiz nima? Kamolmi, Mirzaliyev Ro'ziboymi? Ergashev Kamol. Kamol. Bo'pti aka, gapiring, nima bezovta qilyapti? Ichim og'riydi, keyin yuragim og'riydi. Aka, qarang. Telefoningizni mahkam ushlab oling, hadeb ochib yopib bormang aka. Qo'lingizni mahkam ushlab oling, yoping. Qayerlaringiz og'riydi? Ichim og'riydi, yuragim og'riydi. Yuragingiz, ichi, oshqozoningiz, oshqozoni, yana qayeringiz? Ha, oshqozonim, boshim. Boshingiz. Tushunarli. Efirni qanchadan beri uzmasdan ko'rasiz. Hozir tayyor bo'lsa jin chiqaraveramiz, birodarlar. Efirni Anchadan qanchadan beri ko'raman. beri Bir oydan bir oydan beri uzmay ko'raman, bir oydan beri uzmay ko'raman. Efir paytida nima bo'lasiz? Efir paytida ichimda nimadir yurib, baqirish bo'ladi, kekirib, qusqim keladi. Aka, to'xtang. Shifoxonada ichganmisiz, ichmaganmisiz? Ichganman. Yaxshi, tushingizga nimalar keladi? Tushimga qari odamlar, jinlar kiradi. Keyin menga folbinlar kiradi, mana sehr qilinayotganlar. Yana Jinlar kiradi. nimalar? Keyin o'lgan odamlar kiradi. O'lgan. Tushun. Aka, siz adashib folbinga bormaganmisiz? Bo'yningiz oldirib ko'rib shekilli. Yo'q, yo'q, bo'lmaganman. Hech zam sodir ham bo'lmagansiz, a? Yo'q. Yoki siz nimasi bo'lganmi? Ota buvalaringiz shuni o'qiy dam soladiganlar bo'lganmi? Yo'q, bo'lmagan. Hop, o'lganlar nima qiladi tushingizda? O'lganlar olib ketaman deydi. Ko'plar o'lganlar to'dasiga bo'laman. Uzoq-uzoq joylarga olib ketib qoladi. Aka, odamlar yo'q joyga ketgisi kelaveryaptimi? Ha, ben yashagim kelmaydi. Go'yo vaqtda o'ldirgim, o'zimni o'zim o'ldirgilarim keladi. Shu o'lim yo'q qilganda sizni. Aka, shifo shahrini ichganda nima bo'ldingiz? Shifo shahrini ichgan ichlarim og'riydi. Keyin boshqacha o'zimni g'alati qilayotgandim. Oshqozonim, ichlarim hamma joyim og'rib ketadi. Necha foiz yengilladingiz, akajon? Ancha yengillashdim-u, ichlar yuragim ko'pincha yuragim og'riydi-da. Menga qisqa javob bering. Necha foiz yengilladingiz? Bo'ldi, boshqa narsa kerak emas. 50%lar. Bo'ldi, tushunarli. Aka, yuragingizni ichida erkakmi, ayol birga o'xshaydimi? Ayol birga o'xshaydi, qimirlab, baqiriq ovozda kelaveradi. Aka, qisqa gapiring. Yuragingiz nima turganga o'xshaydi? Yuragimni qisa oladi, igna siqib. Igna, tushunarli. Boshingizda-chi? Boshimni, arqa miyamni qisib oladi og'rib. Aka, nima turganini ayting. Akajon, siz konsultatsiyalar ko'rasizmi? Ha, ko'raman. Asha ayting, boshingiz nima turganga o'xshaydi? Bir narsa turganga o'xshaydi, bilmayman, har bitta badanimga yurib chiqadi. Aka, yana sizga tushuntiryapman aka. Bir narsa deb uni hamma ayta oladi, bir narsa deb. Ati kerak menga. Qoplong'ich qoplay oladi. Nima? Qoplong'ich toshdek qoplay oladi. Aka, boshingizda nima turadi deyapsiz? Toshdek bor turadi, toshga o'xshagan. Tosh turadi, tushunarli. Oshqozoningizda-chi? Oshqozonim qattiq og'riydi, ichiga ana qimirlagan narsalarni qimirlab yurib, og'rib, qisib, har xil og'riqlar chiqib Aka, jon aka, yana gap olib ketib qolyapsiz. Men savolimga javob bering. Men qanaqa og'rish so'ramayapman. Nima turganga o'xshaydi? Shunga javob bering. Jin turganga o'xshaydi. Jin turmaydi bu yerda. Oshqozon hech qachon jin turmaydi aka. Qani balchig'imi, ichida bir nima, yiringmi, qonmi, layqa suvmi, pichog'mi, nima turganga o'xshaydi? Sochmi? Igna. Igna. Ana shu og'riqni o'xshatish kerakda bir narsaga. Bo'pti, mayli. Yuming ko'zingizni. Eplaysiz-a? Ha, harakat qilaman. Yo'q, eplaysiz, eplamaysizmi? Shuni ayting. Eplayman. Ko'ramiz, endi bilmadim ekan. Allohu akbar, Allohu akbar, bismillah. TikTokdagilar negativchilar, tinch bo'linglar. Sizlar bo'lmasalar biz zerikib qolamiz. Bismillah. Allohu akbar, Allohu akbar, bismillah. Erkakmi, ayolmisan, chiq. Erkakmi, ayolmisan? Ayolman. Qancha bo'ldi kelganingga? 1 yil. 1 yil. Bu bolani nima qilishing kerak, bu bolani? O'ldirishim kerak. Nima qilib qiynayapsan buni? O'ldirishim kerak. Nima qilib qiynayapsan buni? Yuragiga cho'la chokaman. Yana nima qilib qiynayapsan? Hamma joyiga. Nima qilib, nima qilib bosboslar qilyapsan, bo'ldi, tushuntir. Kechqurunlari tushiga kirib bosyapman. Men qara. Bu bolani qiynama. Yuragidagi ignani tozalab tashla, yuragidagi ignani, bo'l, bismillah. Yo'q. Bo'l, bo'l, chiqarishing kerak. Men seni bu yerda qistagani vaqtim yo'q. Bo'l, tozala, chiqarib yubor. Yuragidagi ignani sug'urib yubor, bo'l. Bu bolani ancha qiynayapsan, chiqarib yubor endi. Bismillah, bo'l. Bo'l, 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 bismillah. Bismillah. Yo'q, chiqarmayman. O'ziga keldi. O aka. Meni eshityapsizmi? Ha, eshityapman. Siz jinni chiqishini xohlayapsizmi siz? Chiqishni xohlayapman, yuraklarim og'rib ketyapti-da, ichlarim. Uni so'ramayapman sizdan aka. Yuragingiz вообще so'ramadim sizdan. Chiqish menga javob bering. Chiqishni xohlayapsizmi, chiqishini? Ha. Yurakdan xohlayapsizmi chiqishini yoki ichida o'rgan qolibdi, o'rgan qolibdi-da sizga. Uni chiqishini xohlang. Xohlasangiz chiqib ketadi. Bo'lmasa men nima qilaman ekan harakat qilib? Men bir harakat qilib ko'raman. O'zimni yurakdan xohlayni chiqishini. Keyin jin chiqishga harakat qiladi. Men agar chiqishini yaxshi xohlamasangiz, u meni qo'yib yubormayapti, yopishtiraveradi sizga. O ayol jin, chiqmaqa, bismillah. Yuragidan tozalab tasha. Yuragida igdan tozalab tasha, bo'l, bismillah. Bo'l, sug'ur. Sug'urdim. Qo'lini tozaladim, yuragida qolmadimi? Boshdagi toshni olib tashla. Olib ol, bismillah. Oldim. Oshqozonni ignani sug'urib tashla. Sug'urdim. O'zi keldir. Ey birodar. Yuragingiz nima bo'ldi? Yuragim, oshqozonim og'riq bo'ldi, hozir yengillashdi. Boshingiz yengilladimi? Ha. Yuming ko'zingizni. O'zing chiq, orqamdan qaytala. La ilaha illalloh. La ilaha illalloh. Muhammadur Rasululloh. Muhammadur Rasululloh. Endi chiqib ket endi. Bismillah, chiq, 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 chiq. Chiq, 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 chiq. Hop, chiqyapti.